Jigar, sizga bitta zo'ridan topib qo'ydim-u. Qarang, иномарка ni doda xo'jasi. Amortizatorlari tahoyida ham yo'q. Jigar, bitta bosib yuboradigan joyi lekin. Narxi o'tayam arzon narx aytishyapti. Bu yoqmadi deysizmi, jigar? Unda sizga yana ham zo'rini ko'rsataman. Amortizatorlarni qarang. Balonlar широкий, yangi taqib qo'yilgan. Xavfsizlik birinchi o'rinda. Airbaglarni qarang. Ketib qolsa ushlab qoladi-yu, jigar. Voy, zo'rligini qarang buni. Bitta kenayiga olib bosib yuboradigan joyi lekin, jigar. Bunisini ham bitta ko'ring. Bu Mercedes S600 da dam oltirib yuboradigan modeli. Oldi amortizatorlari, orqa amortizatorlari. Ustiga kardiganlarni choyini ichirib yuboradigandan taqib qo'yishibdi zo'ridan, jigar. Agar mani nomimdan chiqsangiz, shundoq boshlang'ich to'lovsiz muddatli to'lovga berib yuborishadi-yu, jigar. Mana shu nomerlarni yozib qo'ydim, bemalol telefon qiling. Ya bo'lsa bitta sizda bo'lsin, jigar. Sizga yarashadi-yu bunaqalari. Bizni kuzatishda davom eting.